Dam olishga borib kelganimdan keyin qiladigan protseduram har doim bir xil, практически bir xil: biorevitalizatsiya. Ochartirish uchun, равномерный rang qilish uchun hozir biorevitalizatsiya qilaman. Bu birinchidan dog'larni ochartiradi, ikkinchidan mayda yig'ilib qolgan, quyoshda, bilasizlar, rosayam quriydi кожа. Quyosh ajin tushishiniga olib keladi. O'shani ajin bosib ketmasligi uchun qilaman. Hozir birinchi protseduramiz. 2 hafta ichida manda результат bilinadi, chunki man систематичный домашний уход da ham qilaman и biorevitalizatsiyalarni ham vaqtida olaman. Man yaxshi ko'radigan preparatlarimiz состав ida polinukleotidlar bor. Polinukleotid nima bu? Siniq, singan, buzilgan kletkalarni tiklaydi, yamiydi. Shuning uchun polinukleotid, аминокислоты, антиоксиданты, гиалуронка manda обязательно, chunki judayam yuzim quruqligi uchun гиалуронка состав ida bo'lishi shart man uchun. Bu витаминный комплекс тоже обязательно. Man o'zimga anesteziyasiz qilaman. Nima uchun? Sababi mani yuzimni anesteziya, o'zi quruq yuzim, judayam quritib yuboradi, keyin dermatit boshlanadi. O'shaning uchun anesteziyasiz. Bir xil joylari unchalik sezilmaydi, bir xil joylari, конечно, og'riqli. Bu protsedurani 2 haftadan keyin yana bir marta olaman, chunki xudo xohlasa, yana bitta поездка намечаться qilyapti. O'shaning uchun yuzni заранее tayinlab keyin ketaman.